Hammaga salomlar. Bugun biz sizlar bilan biz golemda bitta golemlar bilan nima regellarni urishtirib ko'ramiz. Baqa bitta qo'yamiz. Temir golem oddiy emas, mana bunaqa katta. Mana mana yetti, hop, vardan yetti. Endi ikkita qo'yamiz, uchta qo'yamiz. Hop, uchta vardan yutolar ekanmi? Hop, urushyapti. Yaxshi ketadi. Olg'a vardan. Vardan yutib boradi hozircha. Mana golemni oddiy kuchsiz ekan. Mayli. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Shuncha qo'yib tashlaymiz. Bitta vardan bular hammasi kuchli ekan. Keyin vardan qo'yamiz desa, agar yutsa vardan talab toli o vardan yiqildi. Endi baqa 3 ta qo'yamiz. Qochibdi temir golem. Ya 3 ta qo'yamiz, turib qo'yilib bo'lmayapti-ku. Ana. Ana. 3 ta bo'ldi. Do'stlar. Menimcha temir golem qiladi shekilli. Albatta yetkazilsin. Qo'yib ko'proq qo'yish kerak ekan desa, vadirlar yutishdi. Ana. Shuncha. Davay. Men sizlarga ishonaman vadirlar. Vadirlar aniqlikcha chunki golemlar mana qutida ekan. Shuncha qutida turib, bitta shuni qidirib esa hamma yetdi. Olishni yetsa ana vardan yana yutdi. Ko'rdinglar? Mana shuncha golem qo'shib. 3 ta vardan yutorar ekanman. Nima desa? Yutolsa kerak. Hop, qiziq jang ketyapti. Şu moddan o'shani olayotganda desa. Emas, hol vardan men senga ishonaman. Yutadi. Temir golemni kerak bunaqa. Yo. Qochib turing. Hop. Mana. Ko'proq o'tishim. Yo. Bitta o'ldish. Hop. Jang rosa qattiq ketyapti.